Bir sutkada tayyor bo'lgan, yeganingiz sari yegingiz keladigan tuzlangan pomidorlarni retsepti bilan bo'lishaman. Videoni albatta oxirigacha ko'ring, mazasiga, qizlar, buni gap bo'lishi mumkin emas. 1 kilocha pomidorni olib, shunaqangi ustidan pichoqda крестик qilib kesib oldim. Ustidan qaynab turgan qaynoq suvni solib, ozgina vaqtga olib qo'yamiz. Endi eng muhim joyi: 1 litrli iliq suvga рассол tayyorlaymiz. 2 osh qoshiqda shakar, 2 osh qoshiqda tuz va 70 foizli uksusdan 1 choy qoshiqcha solib, yaxshilab aralashtiramiz. Bu orada pomidorlarimiz ham postda bemalol shilinadigan bo'ldi. Suvni to'kib yuborgandan keyin shunaqa postlarni shilib olsak bo'ladi. Archilgan pomidorlarimizni ustidan укроп bir bog' va ikkita uchta чеснок maydalangan va butundan solib, tayyorlab olgan рассол imizni quyamiz ustidan va yaxshilab ichiga pomidorlarimizni botirib, bir sutkaga olib qo'yamiz. To'g'risi, bir sutkada tayyor bo'ladigan pomidorlarni birinchi marta tayyorlashim shunaqayam mazali bo'ldi. Uy sharoitida tuzlangan pomidorlar juda ham mazali bo'lar ekan. Video uchun layk bosib, yaqinlaringizga yuborib qo'ying.